Doğram xoş gəlibsiz, Rüca Xoçamız, sizi təşkil edirgenizdən. İndi asasi mavzu boks mavzusu burada. Boks mavzusu burada neymiş, asasən profesional boks. Köpçülük kütü yotkən cəy. 26 avqust sanası, Nevada ştatda, Las Vegas şəxirdə, təzələdikən. Antiqa boks oxşanı. Xəmə kütü yaptı, nəmə bolərkən, qəndəyə bolərkən. Umən, nəmələrini kütü yapsın. Umən, mənə şu xəbər, oz təsdiqən topgən nəngigən. O xəbərləzə otkən birinci fikir qanaqa boldu. Yəni, məngə bu nərsə yoxdur. Çünki, öz doğrusunu etkəndə, axır yıllə də boks ənçə zərgərləyib o qədudu. Bir yıl davamıdır, uzağa varsa bir üçdə, haqqıdən bütün dünyanı etibarən tartı alıydıqən cənglə qıd qızılardı. Bu nərsəni qanaqdır canləndiriş, boks ki etibarı qaytarış yolədə bu cüdə yaxşı xərəkət bəldə qısaqlıyım. Doğru, bunu şov deyişatdı, ləkən axır qipayt bu hər qayıs sport turunu uzun şovsiz otməyəbdə, futbolun qatda. Məsələn, addi misal, Neymar PSG-gə otişə şovməzdə bəliyiz mən. Yox ki, onu uzağa davam etişə, arada kimdir otədi, kimdir otməydi. Yox ki, öyləyiz, Pique onu bilməyə durub, yəni, Çin dildən qal edib etdi bəliyiz mən. Bula xəməz, bu yəm şov, deyə, etibarı qaradaş. Sportda bu nərsə iç-içi singib getdi uşa. Bu şov, bu əndi ən yuxarı dərəcəgə çıxan şov bəldi. Azı, savalizdə qızıl gəb yapırdıyız. Antiqa cəng dediyiz, rastanəm. Keçə özüm, keçə şu nərsə ki, şuan çox asıl qıldım, nəməsə buna? Keçə, şu telekanal, uz report telekanal deyə, reklama bölümü, adam gəldi deyə, anam gəl. Səval bərdi. Mənə Kliçko bələn Joshua-nı bərdik. Yada siz mənə sərləv xəyaz bərudiyiz. IBF, yada mənə kəmər üçün keçədikən çimpiyonlik cəngi deyə bərdiyiz. Əndi mən reklama bərudiyizləgə xat təyərləşdi. Yəni, sərləv xə kəliyəm mənə dedi. Etuarın üçün nədə dedi? Mən etuamən. Nəmə cəyim budur? Etuamən. Mən etdim, şünçə ki, dünyanı ən zor boksçısı namı üçün dedim, mən deyək, özümü xəyalım ki, xoq, McGregor, əndi, ma bağda, bir faiz bozuyam, McGregor yutu qoysa, onu mən dünyanı ən zor boksçısı boq qalədim. Nam topamadım şu cəngi. Biyadı ciddi cəng bolədi. Biyadı cüdə qatda pul tikiligən, biyadı ikkələ sporçuna obroz tikiligən. Floyd üçün bu, ən qatda risk disəyən bolədi. Çünki, təsavvur qalın, 49-da cəngdə heç kim yutu qazmıy. Orada özünü vazını deyəm. Ətrafı deyə vəzində deyəm, həmmə küçüklə yutub gəldi deyə UFC çimpiyonu yutu qız boysa. Bu, bir umur topləgən obrosu, rəhəm. Çünki topusu, uşan üçün Floyd üçün en qatdəliyiz. Bəlkə şu üçün həm Floyd-nı qanararı Conor-nikidən ənçəginə ustun. İndi bunun başqa səbəbləri yəm var. Bəri-bir cəngəvar sport turlarıdır, boks xəli xəmən birinci rəqəm qısaqlanəndi. UFC ənçə yaqınlaşdı. Cüdə yaqınlaşdı, ləkən hələ ötüb etkəni yox. Floyd xəm Conor-gə nisbətən, xuddu boks UFC-gə nisbətən qançəli üstün türədən bəlsa, bu iki cənçinin ortasıdır, obrosu, mavqı erişkən nəticələr ortasıdır, şunaqı fark var. Şu mənada, Floyd bu cəngdə əsasi rol oynadı, deyişimiz mümkün. Floyd arqəli, qızı xalətdə, UFC-də şunaqı bələdi ki, Conor arqəli o bilən çöyədəgən rəqiblə yutqəsəyən pul işləydi. Conor-ın namı yəvəzə gə, uşa şovuda qatnəşə yəvəzə gə. İndi umrədə birinci mərtdə, indi çə birinci mərtdə deməyim mən o, hər xalda Conor McGregor digən nam dünyaya tanıqlı boğən nəmbəri, Conor-ın özü şunaqı pozisiyə gətirib aldı. Yəni, o Floyd-ın namı yəvəzə gə, o da tişləb yürədəgən qanararıda 10 bərabar qob pul işləydəgən qaldı. Şu cihatlar. Şu şovları hem, şu cengi aldan, şu matbaat hancımalar ötkazıldı, şu da matbaat hancımalar. London'dan gelir ki, boş maçlarlarda. Bana şu tadbirlerini uzayan açınca bu işler koydu. Bu tadbirli orkali rekord sunumu işleşti, təşkilatçılı. Bana London'da 20 min muhlis düştü. Tasavvuk, matbaat hancımalar. Bize de mesela futbol en zor oyunlar hem.
30 jurnalist 40 kirada. Bu yoqda 20 ming muxlisga chipta sotishdi. Shunchaki kelinglar matbuot anjumaniga emas. Tarixda menimcha bo'lmagan bunaqa xarxo. Yo'q, hech qachon bo'lmagan. Matbuot anjumaniga chipta sotish. Bu jang ancha-muncha rekord urib bo'ldi. Hali uradi ham. Chunki pay-per-view translyatsiyasi hali to'liq ro'yxati shakllangani yo'q. Hali mana masalan biz kechagina qo'shildik. Bu degani dunyoda bizga o'xshagan telekanallar ko'p va ular har kuni qo'shilib borishdi, davom etishyapti. Shu sababli men o'ylaymanki, hali bu raqamlar jangacha shunaqa o'sib ketadi. Mana 3ta matbuot anjumanidan keyin sezgan bo'lsangiz, o'sha tashkilotchilar jangchilarga sal dam berishdi. Nega? Chunki shou o'zi yo'qligi, lekin jangga tayyorgarlik ham ko'rish kerak-ku. Faqat ular sahnaga chiqib gapiraversa, jangga kim o'tkazadi? Endi UzReport telekanali bu huquqni sotib oldi. O'zbekiston bo'yicha ko'rsatish huquqini. Mana shu muzokaralar qanday davom etdi va mana shu huquqni olish qiyin kechmadimi? Agar bu o'sha moliyaviy sir bo'lmasa, qancha summaga sotib olaman? Moliyaviy sir, chunki o'zim ham bilmayman. Summasi, masalan, biz endi ijodkorlarmiz, unaqa pulli mavzularga aralashmaymiz ham, bizga aytilmaydi ham. U o'ziga yarasha o'sha bo'lim shug'ullanadi. Bizning ishimiz uni yoritish. Lekin muzokaralar biladigan tarafimki, ancha muddat davom etdi. Nega? Chunki o'sha asosiy translyatsiyalar huquqini bizni regionga qo'lga kiritgan kompaniya ham kuchli raqobatda qatnashdi, tenderda qatnashdi va uzoq vaqt raqobatlashdi. Oxiri bu raqobatda ustun kelib va bizning doimiy hamkorimiz bo'lgani uchun, ular orqali bizni boshqa sport kontentini sotib olganimiz uchun bizga nisbatan ular o'sha taklif bilan chiqishdi. Ochig'ini aytganda, ulardan taklif chiqqunga qadar men ancha vaqt rahbariyatni aytish mumkinki, joniga ham tegib ketdim deb bu mavzuni gapiraverib qondirishdi. Ha, endi rahbariyat misol uchun biz-ku muxlismiz, biz buni ichida yuramiz. Endi baribir rahbariyat hamma tomonini o'ylaydi-da, buni o'sha moliyaviy tomonini ham, obro' e'tibor keltiruvchi taraflarini ham, bizga qanchalik mos kelish kemasligini ham hammasini o'lchab chiqadi. Va bu borada masalan men imkon qadar ularni qondirishga harakat qildimki, bu voqea masalan bundan oldin ham bo'lmagan, bundan keyin bo'lishi ham qiyin masala. Hozir mana vaziyatdan foydalanishimiz kerak, muxlislar kutadi. Masalan bizni bermasa Rossiya kanallari ham olmaydigan bo'lsa, O'zbekistonga shuncha muxlis quruq qoladi deb bunaqa voqeada. Bunaqa bo'lishi kerak emas. Shu ma'noda biz harakat qildik, oxirgacha kurashdik. To'g'ri, bu jang summasini bilmayman, lekin bilamanki, bu jang misol uchun kichkina mablag' talab qilmaydi va yaxshigina mablag' talab qilgani uchun uni qo'lga kiritish ham oson bo'lmadi, lekin o'ylaymanki, o'sha muxlislarimizni e'tibori va minnatdorchiligi bu summadan ustun tursa kerak deb o'ylayman. Ko'pchilikning e'tibori endi boks tushunasiz, Meyvezer aka targ'alik. Endi Makgregor o'sha moslashishga harakat qilyapti. Shu nuqtai nazardan u mashhur hakam Jo Kortesni ham referi ham jalb qildi o'zining mashg'ulotlariga. Manlarji bilan shug'ullanib ko'rdi, u ketib qoldi. Umuman nima deb o'ylaysiz, mana shu jangda Conor McGregor UFC o'sha nimalardan foydalanib qolmasligi bor, ketib qolib o'rgangan, shuncha payt jang o'tkazib kelyapti, tiza zarbalari, oyoq zarbalari yoki tirsak zarbalaridan foydalanib qolmasin ekan. Endi foydalangan taqdirda baribir boks qoidalari asosida o'tkazilyapti. Ochko olib qo'yishi mumkin undan. Shuni hisobiga ham qanaqadir bir chiroy yo'qolmasmi ekan? Menimcha yo'q, chunki baribir Conor ham juda kuchli sportchi, plus juda kuchli biznesmen. Ularning shartnomasida shunaqa punkti borki, Conor agar boksdagi taqiqlangan uslublarni ishlatsa, tepish yoki kurashish, bo'g'ish bularning hammasi uchun necha million jarima to'laydi. Menimcha o'zi hayotini, sog'lig'ini riskga qo'yib, bu jangga rozilik bildirgan holatda pul uchun qildi-yu hammasini, to'g'ri? O'sha pulni qaysidir qismidan voz kechish xohlamasa kerak. Misol uchun, agar shunchalik ular emotsiyaga berilgan holatda bo'lsa, o'zini ushlamaydigan odam bo'lganda, press konferensiyada shuncha gap bo'ldi.
allaqachon u bir-birining ustiga tashlanib ketgan bo'lardi. Shu ma'noda o'ylaymanki, o'sha press konferensiyalarda, o'sha yuzma-yuz chiqqanda ular bir-biriga nisbatan kuch ishlatmadimi? Jangda ham qoidadan chetga chiqmasa kerak. Ammo bu Malinyanji bilan kechgan sparringdan keyingi voqealarga keladigan bo'lsak, men o'zimga ham qiziq bo'ldi. Mani fikrimcha Malinyanji bu haqiqatni gapirgan. Nimaga? Men bu bokschini anchadan beri ekran orqali bilaman-da. Uchi nima bo'ladi? Haligi bokschilar orasida bir toifa bor-u, ko'chadan chiqib turib, unaqa sharoiti bo'lmagan holda qanaqadir boksga kirib qolib turib, hayoti o'zgarib ketib, sportchi bo'lib ketgan. Lekin avval u biroz noto'g'ri yo'ldan ketayotgan bo'lgan. U shunaqa inson bo'lgan. Misol uchun o'sha Brooklynda adashmasam o'sgan. U bitta gap gapirdiki, men tug'ilib o'sgan joyda Brooklynda erkak kishi bitta gapiradi. Bo'ldi. Tezroq ko'chasi bo'lgan. Men shunaqa tarbiya ko'rganman. Men bitta gapiraman bo'ldi, yolg'on gapirmayman deb gapirgandi. Hatto o'sha narsani bir qaysidir kinoda ham suratga tushganda u o'sha kinoda ham mana shu nima deydi? Ko'cha hayotini tasvirlab bergandi. Shunaqa odamni obrazini ijro etganki, men bu yerda juda ko'p rol ham o'ynaganim yo'q. Qaysidir ma'noda o'z ko'zimni o'ngida ro'y bergan narsada narsaga munosabatim bildirdim degan edi. Ya'ni Poli Malinyanji avvallari bunaqangi shou uchun yolg'on gapirib, trash talking, bo'lar bo'lmas gaplar bilan nom qozonmagan jiddiy bokschi edi. Juda zo'r bir Mayweather jarlik bo'lmasa ham, o'ziga yarasha obro'si bor edi. Chempionlik kamariga ham egalik qilgan ma'lum vaqt. Aytmoqchimanki, men uni gapiga ishondim. Ya'ni Konorning birinchi sparringda ancha yaxshi tushgani, Malinyanjiga hatto muammo tug'dirgani, ular hammasi bor gap deb o'ylayman va ikkinchi sparringda faqat Poli yiqilgan joyi, kalta yegan joyini rasmlarga olib, unikini qo'ymagan joyi bo'lganiga ham ishonaman. Nega? Chunki Konorni o'sha PR bilan shug'ullanadigan guruhi shunaqa qilmasa bo'lmaydi-da hozir. Bo'lmasa, Malinyanjidan kalta yediyu, Floyd qanaqa ahvolga tushiradi degan fikr bo'lishi kerak emas-da. Bu jangi o'ziga xos tomoni Konordan bir nimalar kutishida odamlarni. Floyd hamma biladi boksda qanaqa harakat qilishini. Konor bilib bo'lmaydi. U lekin hamma biladiki, Konor puncher. UFC'da, MMA'da 90% g'alabasini zarba bilan qo'lga kiritgan. Bo'g'ish emas, boleyvoy emas, boshqa narsa emas. Именно qo'l bilan zarbadan keyin raqibni muvozanatdan chiqarib dabiyvaniya qilib yutgan ko'p jangini. Oxirgi Dias bilan janglarda ham esizlar, bu Dias misol uchun parterga chorlagan paytda uni turishni talab qilgan, o'sha parterdan qochgan. Xo'p, Dias unga bilasizmi, hayotida eng noqulay raqib bo'lib qoldi. Chunki Diasda bir narsa bor ekanki, endi kelib chiqishi shu Lotin Amerikalik bo'lgani uchunmi, boksda ham avvallari kuzatardi, Lotin Amerikalikdan yotgan joyida ham to'xtamaydi-da, yana qaytib turib, shu irodasi kuchli bo'ladimi yo jismoniy holati qanaqadir bardoshli bo'ladimi, shu Diasda shu narsa bor ekan. Bilsangiz kerak, ringda ko'proq urgan bokschi ko'proq charchaydi, kalta yegan emas, urgan bokschi ko'proq charchaydi. Dias ongli ravishda Floyd Konorni o'ziga yaqinlashtirib, zarbalarni o'tkazib yubordi. Chidadi, o'tkazib yubordi, yiqildi, turdi, charchatdi oxiri. Konor o'zi oldin ham shunaqa edi. Bu jangda ayniqsa shunaqa bo'ldiki, 4-5 raundda charchab qoldi. Endi UFC'dagi raundlar boksingdan juda ham farq qiladi. Kurash qancha kuchroq qo'yadi, o'zingiz bilasiz. Masalan, o'sha kurash turnirlarida ham vaqt juda kam bo'ladi-ku, bilasiz. Nimaga? Chunki maksimal kuch bilan o'ziga o'xshagan kuchli raqib bilan kurash jarayonida odam borini chiqarib yuboradi. Shuning uchun Diasni taktika evaziga va o'zining chidamliligi evaziga birinchi jangda ham yutdi, ikkinchi jangda ham sal qoldi yutib qo'yishiga. Mana 3-4 yil oldin ham UFC'ga qiziqardi, boshqa odamlar unaqa kuzatib bormasdi. Hozir shu qaysidir ma'noda shu odam evaziga, McGregor evaziga ancha-muncha odam qachon o'zi bo'ladi bu UFC, Konor qachon tushadi, yaxshiroq bayislar bo'yi qachon deb mendan so'rashadi ko'pincha. Oldin so'ramagan odamlar, oldin boksga qiziqqan odamlar hozir
MMA'ga ham qiziqib qolishdi ancha. Hozir shu Konorga Mayvezerga qarshi o'tkazgan jangi uni keyingi faoliyatiga qancha ta'sir o'tkazishi mumkin? Konor ko'rishimiz mumkinmi? Konor yoki de Konor shu Habib bilan jangini. Bundan agar jarohat olmasa hech narsa o'zgarmaydi. Obro'sini yo'qotib kelish yo unaqa narsa bo'lmaydi menimcha, chunki 99% odam Floyd favorit deb aytyapti. Ya'ni mabodo Konor yutqizib qo'yadigan bo'lsa, bo'ldi, shunaqa bo'lish kerak edi deb qabul qiladi hamma. UFC da mana shu boksdagi PR evaziga mavqe saqlanib qoladi. Ya'ni mashhur bokschilarimiz ham, o'zimizning bokschilarimiz ham bir nechta narsa aytib o'tdi. Bizning hatto o'sha O'zbekiston chempionatini istalgan sovrindorlik uchun mumkin Konorni deb. Baribir boksda baribir boshqacha zarbalar, boshqa sayni bo'ladi. Bu nima bo'ladi? Bu bokschini fikrida nima demoqchiman? Ya'ni baribir bokschilar bir-biriga nisbatan e'tibori ko'proq bo'ladi. Qisman fikri to'g'ri qaysi ma'nodaki, yaxshi darajadagi bokschi boks qoidasi bo'yicha har qaysi MMA jangchisini yutib qo'yish kerak aslida. Bu bor gap, lekin juda har qaysi bokschi yutib qo'yadi deb ayta olmayman. Baribir MMA juda murakkab sport turi, o'tda ham bir oddiy odam qatnashmaydi. Ayniqsa UFC bu eng yuqori liga hisoblanadi. U yerdagi jangchilar ham o'sha universal jangchilar hisoblanadi. Misol uchun har holda zarbani ko'tara oladi, zarba bera oladi. Kimdir kurashga moyilligi bor, kimdir stoykada urushga moyilligi bor. Shu ma'noda aytmoqchimanki, juda bir osonlik bilan yutib qo'ymaydi hech qaysi MMA jangchisini, bokschi ham sal qiynaladi-da. Jang necha raund davom etadi va kim g'alaba qozonadi? Bu sizning shaxsiy taxminingiz. Bashorat qila olmaymiz endi, taxmin qilaylik. Taxminan shu 5-chi raundlagacha borish kerak-da, shuncha mana harakat anaqadan keyin shu 5-chi raundlarga borgandan keyin oxiri Konor qo'lini tushirib yuborsa kerak deb o'ylayapman. Ya'ni o'zining odati bor-da shunaqa, charchab qolsa qo'lini tushirib yuboradi, shu uni ham ursa, o'zi ham ursa mana shunaqa ketib qoladi. Floyd ochiq jangda agar uradigan bo'lsa, uje qaytib turmasa kerak Konor, menimcha shu. Lekin o'sha 1-chi raundni o'zida hal qilib qo'yadi degan fikrlarga qo'shilmayman. Konor ham masalan 1 raund turib bera oladi-da, klinch qilib qochib, bir amallab o'zi ham urib zarbasi rostdan ham kuchli. Gabarit jihatdan Floyddan kattada. Revansh haqida so'ralganda, Konor aytib o'tdiki, faqat kimdir oktagonda bo'lishi mumkin narsa dedi. Siz revansh bo'lishiga ishonasizmi? Ishonaman. Negaki, hozir mana bu kompaniyalarga ish berdi, почти berdi desam ham bo'ladi. Revansh undan ham ko'p e'tibor qozonsa kerak. Endi hamma narsa jangga bog'liq-da. Xo'p, 1-chi raundni turib qo'ysa, uje foydasi yo'q deb aytish qilish. Lekin Mayweather siz UFC qoidalarida qanaqa ko'rasizman? Hech qanaqa ko'rmayman. Xuddi o'sha hozir Konor ko'rganda. U Konor oktagonda qirol bo'ladi. Hozir Floyd ringda qirol. Shuning uchun oktagonda yaqqol favorit Konor bo'ladi. Kelish bo'lganday ko'rinyaptimi? Agar menga ko'rinmayapti lekin. Chunki qanaqa bu Floyd kelishiga ishonmayman. Konor bo'lishi mumkin, Floyd kelishiga ishonmayman. Shu paytgacha kelishmagan deb ishonaman. To'g'ri, bu yerdagi summa ancha katta-yu, lekin shu paytgacha Floyd kelishmagan. 49 ta g'alaba. Boyga hozirgi aytgan variantim fantastik variant. Bo'lib qolishi ham mumkin, lekin men ishonmayman. Floyd o'ylashimcha 50-chi g'alabasini qo'lga kiritishga harakat qiladi. Shu orqali qanaqadir boksdagi faoliyatiga chiroyli nuqta qo'yib, keyin jang olib borsa ham oktagonga borib ko'rish ham mumkin. Endi mana shu boks oqshomidan kelgan, antiqa boks oqshomidan kelgan ko'pchilik e'tibori 16 sentyabrga qaratiladi. O'rta vazn qirollarida ular oldin bir-birlar bilan sparing ham tushgan. Xuddi Joshua Klitschko'ni o'xshatib yuboryapti-da ham qaysidir ma'noda o'sha bir-biridan o'sha sparing raqib sanalgan edi. Umuman mana shu jangdan nimalarni kutyapsiz? Golovkin ham hali mag'lubiyatga uchramagan, yamsha pancher nokaut chiqa olmadi. O'z o'rnida Saul Alvarez ham. Klitschko Joshuadan farqli ravishda Golovkinning hozirgi holati Klitschkonikidan ancha yaxshi. Golovkin hali ketdi faoliyat pastga qarab degan nuqtaga yetib bormadi-da. Hozir mana balki cho'qqiga chiqdi. Mana bu oxirgi jangida qiynaldi, to'g'ri, Jake Jacobs.
qiynaldi de. Nimani evaziga qiynaldi? Birinchi raundda nokdaun qilib qo'yib, o'zi bo'sh qo'ydi de. O'shaning uchun men o'ylashimcha Golovkinda hali bor kuch, iroda, matonat, hamma jihati bor bu jangda g'alaba qozonish uchun. Canelo to'g'ri yosh avlod orasida mana shu hozirgi professional boks eng yorqin vakillaridan biri. Lekin men bu jangda balki qanaqadir o'sha qo'shni mamlakat bo'lgani uchunmi yoki qanaqadir baribir Golovkinni anchadan bir kuzatib hammamiz ham yoqtirganimiz uchunmi men Golovkinni favorit deb hisoblayman. Canelo'ni Canelo shu kuchi evaziga, zarbasi evaziga yutib qo'yish imkoniyati bor, lekin agar 12 raundlik jang emas, o'yin bo'ladigan bo'lsa, menimcha Golovkinning tajribasi ko'proqligi evaziga ochkolar bo'yicha yutsa kerak. Bu raundlik, bu jangni men nokaut kutmayman. Bu jangda chunki ikkalasi ham nokaut bilan yutqizadigan jangchilar emas-da. Zarba ko'taradi. Masalan, bu jangda shu siz aytgandek Klichko Joshuadagi vaziyat bo'lib ketishi ham mumkin, lekin Mayweather Pacquiao'daki bo'lib ketishi ham mumkin-da, yopiq jang bo'lib, faqat taktika. Nashi ikkinchi variant to'g'riroq menimcha. Ochiq jang bo'lmaydi, ochiq jang bo'lmasa kerak. Canelo harakat qiladi bunga. Biladi problem taktikasi. Canelo harakat qiladi bunga, Golovkin даже панчер bo'lgan taqdirda ham zarbasi balki kuchliroq hamdir Canelo'dan, lekin ochiq jangga kirishmaydi, chunki Golovkin oxirgi raundlarni o'rgatdi. Endi boks so'nggi boks olamdagi yangiliklardan yaratgan kattasini hozir aytib o'tdik, o'sha Klichkoni boksdan ketishi bo'ldi. Lekin chiroyli ketmadi deb ko'pchilik fikr bildiryapti. Teskarisini edi. Chiroyli ketdi. Shu yutqizgan jangicha 20 ta yutgan jangidan ustun bo'ldi. Даже Joshuani o'zi ham ana qo'rqam beryapti. O'tib yutib qo'yish ham mumkin edi, to'g'rimi? Hamma intizor bo'lib qoldi o'sha. Men Klichkoni muxlis emasman-da, to'g'risi. Hurmat qilaman chempion sifatida. Lekin muxlis emasman. Lekin mana shu jangidan keyin o'zgardi fikrim. Bo'lar ekan endi mana misol uchun yutqizishdan qo'rqmay, obro'sini menimcha o'zi ham bilardi-da bu oxirgi jangligini. Ana Maugli multfilmida Akelani oxirgi anaqasi bo'ladi. Ovi, o'shanga o'xshadi-da rostdan. Bu yuqori divizion har doim shu boks muxlislari diqqat e'tiborida bo'lib kelgan. O'sha Tysondan kelgan mana shu Lennox Lewis va Klichkolar davri. Endi mana shu eng yuqori divizionda kim qaror bo'ladi degan savollar, fikrlar paydo bo'la boshladi. Joshua deganlar o'sha balki Joshua ham deshti degan, Joshuani Tyson yoshiga ham o'xshatishdi. Shaxsiy qarashlari esib boradi. Ko'rmayapman, yaqqol favorit Joshua bilan Wilder-da, boshqa anu. Qaraqa to'g'ri qaruv kuchli raqiblar bilan jang qilmadi-da. To'g'ri, bunaqa uringga chiqa oladigan boshqa anaqa ko'rmayapman. Mana Fury-la endi. Endi bir bo'lib qoldi endi shu bilan. Mashhur bo'lib ketdi. Parker endi u ham Yangi Zelandiyadan hali naqa kuchli boks chiqmagan. Ikkitasi Joshua bilan Wilder. Jahon chempionati Olimpiadadan keyingi holat ko'pchilikni qiziqtiradi. Baribir o'zbek bokschilar baribir istaymiz yo'q birinchi o'rinda hozir dunyoda. Men bokschilarimiz mana asosiy tarkibda yo'llashtirish yo yo'llanma modellari hammasi bu jahon chempionatidan nimalarni kutyapsiz? Nechta oltin bo'lishi mumkin? Unisini endi juda ham qiyin taxmin qilish boksda. Sochun Olimpiadada ham bunchalik fantastik natijani hech kim kutmayotgandi, bo'tda ham misol uchun hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin bitta narsa yaxshiki, bokschilarimizda уже g'olibona ruh bor-da, o'zini favorit deb bilish. Avvalgidek misol uchun u farqi yo'q, kubalik bo'ladimi, amerikalik, rossiyalik bo'ladimi, yetakchi mamlakatlar qozog'istonlik bo'ladimi, уже qanaqadir anaqa bilan chiqmaydi-da, yutqizib qo'yish xavfi bilan chiqmaydi. Yutaman degan, yutaman degan ko'p boksda masalan ko'p narsani hal qiladi deb. Masalan, yutqizmagan jangchilarni yutish qiyin-da. Buni to'g'ri holat davomida mag'lubiyatlar ham bo'lib turgan, lekin hozirgi paytda ular o'zini ustun deb hisoblab boradi. Bu narsa qo'l kelish kerak, lekin bu narsa oshib ketish kerak emas-da, ya'ni haddan tashqari. Rus tilida gap bor-u, уверенность не должна перерасти в самоуверенность. Mani o'ylashimcha hammasi yaxshi bo'lishi kerak. Hozir biz yaxshi davrni boshdan kechirayapmiz va bu davrda Olimpiada bilan birgalikda jahon chempionatini ham
tariximizga yozdirib qo'yishimiz kerak edi. Muvaffaqiyatli jahon chempionlari bo'lgan jahon chempionlari, lekin har bitta jahon chempionligi bir sensatsiya deb qabul qilingan. Va birinchi marta bu chempionatda bizning bokschilarimiz agar 2-3 ta oltin medal olsa, sensatsiya bo'lmaydi. Haqiqatda kuchli ekan deb hamma tan beradi.